Xalqimizda qush inida ko'rganini qiladi degan naql bor. Ota-onalar o'z farzandlariga har jihatdan to'g'ri yo'lni ko'rsatishlari lozim. Ammo farzandlariga ibrat bo'lish o'rniga ularning o'zlari turli nojo'ya xatti-harakatlarni amalga oshirib kelayotganlar ham bor oramizda. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida tunda fuqarolarning osoyishtaligini buzib, qoida buzarliklarini sodir etgan ayrim shaxslar mana shular jumlasidandir. Hozirgi lavhamizda ushbu voqea haqida batafsil so'z boradi. Termiz shahridagi restoranlarning birida dam olib ko'chaga sayrga chiqqanlarning xursandchiligi uzoqqa cho'zilmadi. Tunda jamoat tartibini buzib, Malibu avtomashinasi lyukidan chiqib, shovqin ko'targanlarning harakatlari shahar ko'chalarida o'rnatilgan kameralarga birin-ketin muhrlandi. Ko'rilgan tezkor choralar bilan haydovchilar va huquq buzarlikni sodir etgan fuqarolar Termiz shahar ichki ishlar bo'limiga olib kelindi. Ular bilan suhbatda bo'lganimizda 23 yoshli ayol 4 nafar farzandini uyda qoldirib, o'zi bunday harakatlarni sodir etib yurganligidan afsusdaligini aytmoqda. 4 nafar farzandim bor. Oldin ham huquq buzarlik bo'yicha ayblanganman. Aslida men farzandlarimga tarbiya berib, uyda o'tirishim kerak. Men kechirishlarini so'rayman. Boshqa qaytarmaydi. Ikkita Malibu avtomashinasining haydovchilari ham oilali. Shu orada lyukdan chiqib qopti, do'x. Kameraga tushib qopti. Haydovchi majburiyatlarini bilarmidingiz? Yo'q. O'qani haydovchi guvohnomasini olgansizlar. Buningiz bunga qaytarilmaydi deysiz. Qoniga zid ekan. Boshqa haydovchilar lyukdan chiqmasin, iloji boricha. 21 yoshli qiz esa avval ham huquqbuzarlik sodir etganligi uchun javobgarlikka tortilgandi. 8 oy mobaynida Sherobod tumani 41 manzilli kolonkasida muddatimni jazoimni o'tab kelganman. Hozirda ATDdaman, protsentlarga bu narsani tavsiya qilmayman. Men ota-onamni yuzini yerga qaratib, bunaqani joylarga kelib o'tirganim uchun pushaymonman, el uzr so'rayman, bu narsa qayta takrorlanmaydi. Muqaddam sodir etgan huquq buzarliklari uchun aybli deb topilib, jazoni ijro etish muassasalarida bo'lgani, yana biri esa probatsiya hisobida turib, ozodlikni cheklash jazosiga hukm qilingan mahkumalar bugun yana sud zalida. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 183 moddasiga asosan 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazoni o'tash 2022 yil 4-oktyabr kunidan boshlab hisoblansin. Belgilangan ozodlikni cheklash muddati ularni qilgan ishlarini tahlil qilishi va qayta bu holatni sodir etmaslik uchun xulosa chiqarishiga xizmat qilsa ajab emas. Muqaddas Panjiyeva, Elnur Abrayev, Surxondaryodan.